bittasini markaziy poliklinikaga berdik. Mana bu yerda ishlayapti. Zo'r, nihoyatda zo'r. Yana bittasini markaziy shifoxonaga berdik. Bundan tashqari hamma joyda mana qabulxonalarni, roddomlarni hammasini kapitalni remont qildik. Endi 2023-yilda nima ish qilasizlar deydigan bo'lsalaring, xudo xolasa mana insonga e'tibor sifatli ta'lim yili deb belgilab berdik. Buyurlar juda katta oldi bizga natijalarni qo'yganmiz. Xudo xolasa 2023-yilda elektron poliklinika tizimi shakllanyapti. Bu prezidentimiz 2020-yil 12-noyabrda belgilab bergan farmon chiqarib bergan, qaror chiqarib bergan bu bo'yicha. O'sha farmon bo'yicha Toshkentda Sirdaryot viloyatida tajribalar o'tkazildi. Shu tajribalar endi bizga jalb qilyapti. Shu tajribalar asosida biz ham elektron poliklinika boshlayapmiz. Shunga hamma hududimizni kompyuter bilan ta'minlashimiz kerak. Hozir boricha qildik, yana bir 200 ta kompyuter kerak bizga. Tuman kengash deputatlari tomonidan bizda suhbat o'tkazildi. Biz tibbiyot xodimlari mana yaqinlashib kelayotgan 30-aprel kuni bo'ladigan referendumda faol ishtirok etamiz. Bu referendumdan biz juda ko'p narsa kutyapmiz. Xalqimizning yengillik yashashi, sog'liq saqlash tizimida ancha o'zgarishlar bizni juda ham quvontiryapti. Ayniqsa referendumda yoshlarni ishtirok etishi bizni kuchimizga yana ham kuch qo'shyapti. Xudo xohlasa tibbiyot xodimlari referendumda aktiv qatnashamiz.